sonra 12 gün başladık. Bugün 6. gün 3 kilometre yürüdüm. Ve bugün şambe pazarı yaptım. Ve aynen bana şu videonu tekrar kuramız. Şu videodaki strateji işlemi pazarda yok. İşlemi de korup çıkarmız. Bu şu videonu görüp çıkarmız 8 minut eken Uzbekçe tercüme kısayı 8 minut var mıydı? 1-2 minut buluşu mümkün asası imanoları. Yani Endurtaid'in o fikri tam şöyle. Neme demokçı bu videoda, nemeler düşündürmokçı. Her doğumgi fikir, erkekler azoplanış gerek. Azoplanıp yaşışki mecbur, bu narsanı kabul kılış gerek. Köpçülü erkekler muvaffakiyet gelişti kalıydı, lakin azoplanışta da koklamaydı demokçı. Ve biz atrofumuzdakiler, ailemiz, otona, farzantla, aile kulas, atrofumuzdakiler yaxşı yaşaşı üçün biz erkekler azoplanışımız gerek demokçı. Azoblanış degende endi tushunilki tushib yig'lab o'tirish haqida gapirmayapti, qattiq ishlash haqida gapirayapti, kuchli mehnat qilish haqida gapirayapti ekan. Ya'ni qanaqa holatda bo'lsangiz ham qilishingiz kerak bo'lgan ishni qilishingiz kerak. Xafamisiz, xursandmisiz, ob-havo yaxshimi, yomonmi, qayerdasiz, uyg'ondingizmi, nima qilishingiz kerak, qiling, shunchaki bajaring demoqchi. Ya'ni qilgingiz kelmasa ham, lekin qilishingiz kerak, majburan o'zingiz demoqchi, mana shunaqa azob, ya'ni qattiq ishlashingiz kerak o'zingiz ustingizda demoqchi. Shunda qamoqxonada tushgani, o'sha azoblangani, ko'p ishlagani, shu narsalar haqida gapirib beryapti shu orada. Va yana bir narsani aytayapti. Biz o'zimizni eng yaxshi versiyamizni yaratish uchun eng yomon vaziyatlar kerak bo'ladi, deyapti. Aynan o'sha eng yomon vaziyatlar bizni eng yaxshi versiyamizni yaratadi, deyapti. Ya'ni mana shu yomon vaziyatlar, hozirgi holatda hayotimizda bo'layotgan yomon vaziyatlar bizga kelajakda o'zimizni yaxshi versiyamizni yaratish uchun xizmat qiladi. Endi ikkita yo'l bor-da, xohlasangiz o'sha taslim bo'lib, yig'lab, tushkunlikka tushib o'tiring, deyapti, yoki mana shu narsadan energiya olib, kuch olib siz harakat qiling, deyapti. Hozirgi yomon holatingizdan, deyapti. Ya'ni nima bo'lganda ham azoblanishni qabul qiling, azoblaning, rivojlaning, deyapti. Faqatgina mana shu azoblanish bilan biror narsaga erishish mumkin demoqchi. Shunchaki o'yin kulgi bilan, vaqt o'tkazish bilan hech narsa qilib bo'lmaydi. Xullas, mana shu videodagi asosiy fikri nima? Muvaffaqiyatga erishmoqchimisiz? Azoblanishga tayyor bo'ling, azoblanishni qabul qiling. Hech narsani oson yo'li yo'q. Shunaqa gaplarni gapirib beryapti bizga. Endi yanada videoyimiz foydaliroq bo'lishi uchun yana bitta narsani ko'rib chiqamiz. Hozir YouTube'ga kiramiz. Oltinga Yuboy strategiya deb yozamiz. Qaysi video chiqsa birinchi kirib, o'sha videoga kirib ko'ramiz, nima o'rgatadi, o'rgatgan narsasi bozorda ishlaydimi, ishlamaydimi, tekshirib ko'ramiz. Hozir yozamiz poiskka. Bot yozdim. Savyuzli strategiya dedim va poisk beramiz. Qarang, mana shu videolar chiqib kelyapti bizga. Birinchisidagi Scalp Gold in 5 minutes, ya'ni 5 minutda, 5 minutlikda menimcha scalping deyapti Goldda. Nu shuni ko'rib ko'ramiz. Qani. Videoga kirdim, qo'yamiz. Ovozimni yo'qotib qo'ydim. Kerak emas ovoz bizga. Grafikdan tushuntirayotgan joyiga qaraymiz. Xo'p, hozir internet yaxshi ishlamayapti shekilli. 5 minutlik time frame deyapti, trading webga kirib olgan. Hozir men 5 minutlik time frame tayyorlab olaman. Bu 5 minutlik time frame tayyorlab oldik, oltinda grafikda hech narsa qolmadi. Hamma narsani o'chirib tashladim, top toza. Va videoni davom ettiramiz. Eng kerakli joyga qo'ydim, shu joydan davom ettiramiz. Strong support and resistance. Xo'p, kuchli qo'llab-quvvatlovchi va qarshi turuvchi darajalar haqida gapirmoqchi. Buni o'zingiz bilasizlar. Va EMA'larni o'rnatamiz, deyapti. Use these EMAs, ya'ni EMA'ni bilasizlar, exponential moving average. Moving average har xil bor, simple, exponential, yana har xil bor, yana ikki xil. Hozir biz exponentialni o'rnatamiz, deyapti. Nechini o'rnatishni hozir ko'rib olamiz, ozgina o'tkazaylikchi. Grafikni o'rnatib oldi va yaxshilab qarasanglar mana. EMA 10 bilan EMA 20 ni o'rnatdi. Biz ham o'rnatib olamiz hozir. Indikatorlar bo'limiga o'tib, moving average ga o'tamizda. Hop, 20 ko'k rangda exponential deb tursin. Yana bitta o'rnatamiz. 10. Exponential rangini boshqacha qilamiz. Qizil qilamiz. EMA indikatorlar o'rnatib oldik. Rangini hozir to'g'rilab olamiz. Endi qaranglar. Bunda ko'k rangdan qizil rang pasuvchan trendda qizil rang tepada ko'rsatyapti. Demak, biz ham xuddi shuni to'g'rilab olishimiz kerak. Men hozir teskari qilib qo'yibman. Ko'k rangni aslida biz qizil qilishimiz kerak bo'ladi. Qizilni esa ko'k rang qilishimiz kerak bo'lar ekan. Rangi nima? O'sha almashtirib qo'yma. Xullas, 10 EMA'ni ko'k rang qilinglar, 20 ni qizil qilinglar, bo'ldi. Tayyor bizda. Endi u qachon ishlash kerakligini ko'rsatsa, o'sha bo'yicha biz qarab ko'ramiz. Xo'p, mana pasuvchan trend ketayotganda mana shu joyda ishlashdi, deyapti. Mana shu joy va bu, ya'ni har bir retracementdan sizlarga harakat qilish kerakligini tushuntirmoqchi bizga. Lekin shu joyda sizlarga yana bitta narsani tushuntirib ketishim kerak. Cross bo'lganda trend o'zgargan bo'ladi. Mana qizil rang pastda, ko'k rang tepada yurgan bo'lsa, o'suvchan trendda bo'lasiz. Ko'k rang pastga, qizil rang tepaga o'tgan bo'lsa, pasuvchan trendga o'tgan bo'lasiz. Va mana shu holatda qaysi trendga ishlashingiz ma'lum bo'ladi. Ya'ni bu yerda mana cross bo'lyapti. Ko'k rang tepaga o'tyapti. Har bir qaytishda siz bayga foydalanasiz, deyapti mana. Keyin uchun narx pastga yurib ketdi-da, bu yerda mana cross bo'lib, pasuvchan trendga o'tdi. Mana shu svechada cross bo'ldi. Kelganda sell ochasiz, deyapti mana. Sell, yana keldi, yana sell, yana keldi, yana sell. Ushbu qanday holatda foydalanmaysiz, tushunarlimi mana? Bu yerda o'suvchan trend ketyapti. Bayga harakat qiling, bayga harakat qiling, bayga harakat qiling. Cross bo'ldi, sellga harakat qiling. Xullas, shunaqa rang deb tushuntirmoqchi bizga. Endi golden cross strategiyasini ko'pchilik biladi. Faqat moving average'da kattaroq raqamlarda foydalangan holda bu kichkinasi ekan, ya'ni 10 bilan 20 scalping qilish uchun, deyapti. Va ko'rib turganingizdek, mana sell ochgan o'sha bitimlarni qo'yib chiqyapti, shunday qilib. Hammasiga qo'yib chiqyapti. Endi qaranglar-da, lekin degan narsa bor. Uje bu tushuntirmoqchi bo'lgan strategiyani men tushunib oldim. Prosta 10 20 moving average EMA.
ve cross bo'lgandan keyin retracementda ishlaymiz demoqchi. Hozir ko'rsatganimdek. Ve bu o'xshaydimi, o'xshamaydimi shu haqida gaplashamiz endi. Misol albatta selga ishlanyapti, selga ishlanyapti, selga ishlanyapti. Yoki mana holatda buyga ishlayin, buyga ishlayin deyapti. Va u grafikda ko'rgan bo'lsanglar, ma'lum bir trend yurgan, pastga yurgan, ya'ni trend bor joyda o'xshagan joyni ko'rsatyapti. Shu gapni aytmoqchiman sizlarga. Va bunaqa holatda o'xshamagan joylari ham ko'p. Hozirgina ko'rasiz, mana mening grafikimda hozir trend ketgani uchun o'xshagan ko'rinyapti sizlarga. Koridor bo'lgan kunni ko'rsatdi, o'xshamaydi umuman. Mana koridor bo'lib ketgan. Endi bunaqa payt ishlamaysiz, shunaqa deyish ham mumkin bo'ladi, mana yana koridor. Qani, mana yana koridor sizlarga 5 minut beramiz. Mana yana koridor bo'lib ketyapti. Xo'sh, yana qaysi kun koridor bo'lgan? Mana umuman chayadi chuydi mana bitta tepaga bitta pastga o'tib ketib qoladi, ya'ni koridor qilib tashlaydi. Shunaqa holatda ko'p stop loss tushasiz, ya'ni bu strategiya bilan foyda qilish juda ham qiyin bo'ladi. Mutlaqo, ya'ni bunda ishlashingiz uchun keyin sizda price action bo'yicha tajribangiz ham bo'lishi kerak. Shunchaki qachon desa ochadigan bo'lsangiz, siz xato qilib qo'yasiz va ko'p stop loss ushlab azarkan berib ketishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun tajribangiz bo'lmasa bu usuldan foydalanmaydi. Price action bo'yicha deganda endi narxni o'qish, ya'ni narx o'ziga yo'nalishi qat'iy ketyapti. Retracementda foydalansam bo'ladimi degan fikrda bilishingiz kerak, o'qib olishingiz kerak narxni. Misol uchun kelinglar, bu holatda 1-2 kundan sizlarga tekshirib beraman. Va imkon qadar sizlarga aytaman 12 dan keyin ishlaydi. Terminalda vaqtidagi 12. O'zbekiston vaqtidan gapiradigan bo'lsak, bizda soat 3 bo'ladi. 3 dan keyin ishlaydi. Ya'ni 2-chi kvartal tugagandan keyin 3-chi kvartal New York kunduzgi sessiyasida ishlasanglar, ma'lum bir trend boshlanadi, yaxshiroq trend. O'shanda ishlasanglar arziydi mana misol. Har kunga 12 ga soat qo'yib chiqamiz hozir. Bir necha kun orqaga qaytib, soat 12. Yana qaytamiz, soat 12. Yana qaytamiz, soat 12. Xo'p, mana shu koridorni kundan ham ko'rib chiqishimiz kerak. Soat yana 12. Keyin yangilik payti imkon qadar ishlamaysizlar, chunki har narsa bo'lishi mumkin yangilik payti. Soat 12. Va yana 12. Bunga ham bitta qo'yamiz va shu kundan boshlab tekshirishni boshlaymiz qarang. 12 dan keyin ma'lum bir trend yo'nalishini kutishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni yaxshiroq yurish kerak bunaqangi. Bu koridor bo'lib yursa ishlatmang, kerak emas. Price actionni bilmasangiz qiynalib qolasiz. Vobshe price actionni bilsangiz ham xato qilib qo'yishingiz mumkin. Ko'ryapsiz, koridor bo'lib turibdi. Mana soat 12 dan keyin mana bonusli koridor ketyapti. Chiqsin, bir tomonga yursin trend. Mana yurib ketdi, tepaga ketib oldi. Retracement qilganda uni aytishi bo'yicha qaranglar. Mana shu joyda o'xshamagan stop loss olgan bo'lasiz. Kelishiga bayga otishingiz kerak. Mana ko'ryapsiz, stop loss yuzuradi. Necha mana 70 pips kecha tushib olganda stop lossda 50 pips, 30 pips, 40 pips qo'ysam, stop lossingiz olib ketadigan darajada, ya'ni endi mana yerga qo'ymaysiz, stop loss 80 pips scalpingga vashe katta bo'lib ketadi. Endi siz bunaqa paytda nima qilishingiz kerak? Boshda ozgina ishlatishimiz kerak. Trendni qaraysizlar. Price action shu yo'g'iga. O'suvchan trendda ketyapmiz. Qaytib keldik. Va mana bu narsa bor, qaraydi. Koridor bo'lgan, accumulation bo'lgan, endi expansion harakati bo'lyapti, keyin retracement harakati bo'lyapti. Demak, nima bo'ladi? Primerni mana shu atrofdan ketish kerak, ya'ni mana shu konsolidatsiyadan accumulation 50% ni olamiz. O'shdan reversal olish kerak narx tepaga. Bu narsani bilmasangiz, foydalana olmaysiz, o'sha kuni stop loss olgan bo'lasiz. Bilsangiz, foydalanib take profit olgan bo'lasiz. Shuning uchun aytayapman, tajribangiz bo'lmasa narxni o'qish bo'yicha qiynalasiz. Xullas, mana shu joy va bunga ham e'tibor berishingiz kerak bo'ladiki, moving average cross bo'lib qolmasin. Pastga tushyapti, lekin mana ko'k tepada qizil pastda yuribdi. Ya'ni hali ham o'suvchan trenddan shunday cross bo'lib qolmasin. Cross qachon bo'lgan? Mana bu tomonda bo'lgan. O'shanda pastga trendga o'tdi demoqchi bo'lgan. Demak, hozir koridorda belgilab olamiz. Va uni 50% dan shunday liniya tortsak bo'ladi. Bu tayyor. Yoki shunga qarasangiz, mana bu talab zonasi o'zi ham bormi? Bo'ldi. 1 minutlikka o'tasiz. Pastda bilan savdoga kirishni maslahat beraman. U odam tasdiq bo'yicha savdoga kirmayapti, shunchaki moving average ga tegishiga savdo qilmoqchi. Bunaqa stop loss ko'payib ketadi, videoda faqat o'xshagan joylarni ko'rsatgan. Xo'p, tasdiq olish uchun inducement bu yerda ekan. Inducementda mana oldi. Endi sizda buy kirishingiz uchun zona qarashingiz kerak mana. Mana shu joydan kirsangiz bo'laveradi mana. Va ketdi mana. Birinchi take profitda 20, 40, 60 pips gacha oling bo'ldi. Tushunarli, ya'ni price action bo'yicha tajribangiz bo'lmasa qiynalib qolasiz. Endi keyingi kunga o'tamiz. 12 bo'ldi. Ma'lum bir trend yurish kerak mana, yurib ketdi tepaga. Mana joyda retracementlar bo'lyapti mana. Endi buy ochishimiz uchun ham bir zona kerakda, shans bo'lish kerak. Zirkalni o'rvingni ko'rsak bo'ladi mana. Daraja, ya'ni buzgan bir marta, mana shu ozgina o'ralashib ketgan va qaytib kelyapti shu joyga mana. Buyga foydalanib ko'rsak bo'ladi. Zona qilib olmoqchi bo'lsangiz, primerni shunday qilasiz mana. Shunday qilib zona qilib olsangiz bo'ladi va mana shu zonadan buyga foydalanib ko'rsangiz bo'ladi. Kerak bo'lsa yana kelgan ekan. Va moving average'da cross bo'lib qolmaganligiga ham e'tibor qaratasiz mana. Narx kelyapti, lekin moving average cross bo'lmagan. Ya'ni hali ham biz o'suvchan trenddamizni ko'rsatmoqchi, yana ketishi mumkin.
Bu holatda mana cross bo'lmagan, qizil pastda ko'k tepada, demak biz o'zuchan trendda yana ketishimiz mumkin demoqchi, bu 100% o'xshaydi degan emas. 1 minutga o'tasiz va tasdiq olishimiz kerak. Trend liniya bo'lsa trend liniya, pattern bo'lsa pattern, bo'lmasam inducement bo'yicha tasdiq olishimizga to'g'ri keladi. Demak qaraymiz, bizda inducement qayerda? Inducement mana inducement oldi. Mana shu zonadan bayga kirsak bo'ladi, lekin kemasdan ketib qoldi. Bo'ldi, o'tkazib yuborasiz o'sha kunni. Yana qaytib keldi, yana foydalanish uchun xavfli. Ham yangilik bilan kelgan ekan. Keyingi kundan bu kunda ishlamagan bo'lasiz bu usul bo'yicha. Ya'ni bu setup har kuni ishlamaydi. Yana qarayapsiz, o'sha koridor bu kuni 12 dan keyin ham koridor bo'lib yotibdi. Tepaga bir harakat qildi, BSL'da oldi, endi razvorat olish kerak. Bayga ishlash juda ham xavfli, lekin misolsiz harakat qilib ko'rmoqsiz, bayga ishlamoqsiz mana zerkalni urving bor bizda. Mana как раз moving average kirdi. Pastroq qilib olamiz moving average zonasini. 1 minutlikka o'tamizda. O'sha joyda ishlab ko'rganingizda qanday holat bo'lardi mana. Stop loss ushlagan bo'lasiz mancha. Qarang mana kiryapti zonaga, o'sha paytda moving average ham tegyapti. Inducement qattaligini ko'rib olishimiz kerak. Xo'sh, inducement mana ekan. Inducementni mana oldi, qaytib kelganda primerda mana shu yerdan bayga kirsak bo'ladi. Mana bayga kirasiz, ozgina yurib turib tashlab olgan, ya'ni stop lossni mana shu yerga qo'ysiz, siz stop lossingizni urgan bo'lyapti. Endi o'sha paytda siz kuzatasiz bozorni yana. Narx bir tomonga ketishni boshladi mana. Asosiy uchan trend boshlandi. Retracementdan siz o'sha harakat ko'rsangiz bo'ladi yana. Qarayiz mana. Oxirgi nimani oldi. 5 minutlik inducementda desak bo'ladi bu joyda. Ayo, inducementga kirmasa ekan, adashma. Xolos. Buzildi mana. Tak, M harfiga o'xshaydi, buzildi. Demak, retracement qilsa, sel ishlasak bo'ladi. Bu narsani o'qib olishingiz kerak. Qarayiz, moving average o'tgan va moving average'ga e'tibor berasiz. Cross ham bo'lgan mana. Cross bo'ldi. Ya'ni passiv uchan trendga o'tdik. Qaytib kelsa, selga foydalansak bo'ladi, albatta zona bo'lsa. Qaraysiz, qaysi joyni olsak bo'ladi mana? Mana shu uchalasini olsangiz bo'ladi mana. Chunki narx ketgan, kelgan, jo'natgan, kelgan, yana ushlagan. Buzdi, retracement qilib ketdi, yana kelyapti, yana yurib berish mumkin. Ya'ni mana shu holat bo'layaptiki, mana. Shunday, mana shu holatda selga foydalansangiz bo'ladi. 1 minutlik o'tamiz. Va bizda tasdiq olishimiz kerak. Qarang mana. Birinchi, ikkinchi kelgan joy bu. Ano bitta soyasini tashlab ketgan qism bor, o'sha joy. Bu joy hali bizda nima yo'q edi kirish uchun. Mana joyga keldi, retracement qildi, moving average'ga tegdi. Moving average'ga tegish kerak edi, tegdi. Va endi selga tasdiq tutishimiz kerak. Inducement oldi. Mana mana shu inducement oldi. Retracement qilish kerak. Qaraymiz, qayerdan kirsak bo'ladi. Hech yo'q, imbalansdan kiraydi mana. Imbalansga kirdi, sell limit qo'yamiz mana shunga. Ketdi mana. Xohlasangiz kelishini kutasiz, sell ochasiz kelishiga. Va ketdi mana yurib beryapti bizga. Qancha? Imbalansdan hisoblasak 80 pipsgacha yurib bergan pastga. 5 minutga o'tamiz mana. Tushunarli mana mana shu joydan ishladik. Endi keyingi kunga o'tamiz. Soat 12 dan keyin uje 8-martda non farm bor ekanchada, juma kuniga non farm bo'ladi. Birinchi mana 12 dan keyin bitta trend boshlanishi kerak. Qarayapsiz, uje koridor bo'lib yotibdi mana. Ya'ni birinchi o'suvchan trendda kelyapti. O'suvchan trendda kelyapti, koridor boshlandi. O'suvchan trend boshlansa, selga ishlab ko'rsangiz bo'ladi. Mana bu yerda cross bo'lgan joyni topaylik endi hozir. Ko'k rang pastga o'tmagan mana bu yerda cross boshlandi, ko'k rang pastga o'tib ketdi mana shu svechalarda. Ke mana bitta retracement bo'lyapti mana. Lekin non farm bo'lgani uchun ishlamasangiz ham bo'lardi. Mana retracement qilyapti, moving average'ga tegyapti, pastga uchan trendimiz. Mana bu yerda zona qilib olsak bo'ladi. Mana qarang. Zona qilib olamiz. Va aynan mana shu zonada pastga berganmi yo'qmi ko'rib chiqamiz. Endi non farm bo'lganiga hozir narx juda pastga tepaga juda ham ko'p yurganiga tasdiq ko'rinmayapti menga o'zi. Tasdiq bo'lgan ekan mana. Inducement mana. Inducementni oldi mana. Inducementni oldi. Switch yopildi, keyingi switch ochildi-da pastga o'tib olgan. Tushunarli. Agar retracement qilganda sell ochib olsangiz bo'lardi-ku. Xohlasangiz shu joydan sell ochib olsangiz bo'lardi. Non farmga agar pastga ketishiga ishonsangiz. Nu risk qilmaganingiz ham yaxshi. O'sha kuni biz lekin sellga ishlab 3 ta tekrar o'tganmiz. Ko'p tegilar bilan. Keyingi kunda ko'ramiz. Koridor bo'lib yotibdi, ma'lum bir trend boshlanishi kerak. Trend boshlanmayapti, ko'ryapsizlar mana. Moving average'dan ko'rinib turibdi, ya'ni tepaga pastga tepaga pastga yurdi, bu kun ishlamagan bo'lasiz. Bu kun ichi mana 12 mart kelaylik. Bu 12:00 dan keyin o'sha paytda o'zida cross bo'lyapti ekan. Pastga uchan trendga cross bo'lyapti ekan. Ketdi mana, ketyapmiz. Mana shu holatlarda mana retracement qilyapti. Lekin foydalanishga unchalik yaxshi joy emas bu joylar mana, ko'ryapsizlar. Mana bu yerda mana shu svechalarda yechib turib, keyin primerni mana shunga retracement qilganda sell ishlasak bo'ladi. Keyin shu bilan yangilik chiqib tepa past bo'lib ketgan, tepaga yurib olgan, bu yerda cross bo'lgan, uje o'suvchan trendga o'tdi demoqchi bo'lgan, lekin yana qaytib tushib turib, pastga uchan trend yana boshlandi. Bu yerda mana moving average'ga tegyapti mana. Lekin sell ishlash uchun yaxshi joy emas bu. O'sha kuni o'xshagan ekan mana, yaxshigina o'xshagan. Lekin unchalik yaxshi joy emas. Masalan, mana minimumda olsangiz bo'ladi bunday qilib. Bir minutga o'tib ko'ramiz.
Yani kanaka ahval. Zirkani urvinde aldık. Bu risk kursiyiz bulardık ya. Bir mün tuşu tasla olsa bana kalede zirkani urvin. Narh tuşa gen, prabolki gen, yani lojni prabolki gen. Keyin kelib probovka qilgan, necha yuz qilgan, keyin moving average tegyapti bu joyda. 5 minutli ledagi holatda moving average va biz endi mana shu yerdan tasdiq qilmoqchimiz. Va bu yerda inducement qayerda endi? Mana inducement oldi, retracement qilsa, o'chizonlarga, misol uchun mana shu atrofga, u kelmaganda kemasdan o'zi ketib qo'ygan. Endi xohlasangiz shuni o'zidan foydalansangiz bo'ladi. U ham qanaqa bo'ladiki, breaker blokdan foydalansangiz bo'ladi. Yani o'chi zonani kutmaysiz da breaker blokdan sell ochib qo'yasiz va yurib bergan bo'lyapti. Bu kunni ham hisoblamasak bo'laveradi, ishlamagan bo'lasiz deb hisoblaylik. Bu kun ichimi, bu kun ham chaynib ketgan, bundan keyingi kunda xullas bu strategiyani ishlash uchun sizda price action bo'yicha tajriba bo'lish kerak. Agar tajriba bo'lsa, har kuni kun ichida savdo qilish uchun bu usuldan, setupdan foydalansangiz arziydi. Bu ham qachonki shunaqa bir yaxshi trend boshlansa New York sessiyasida. Ko'rasizlar, trend boshlanyapti mana. Sizuchun trend boshlandi. Kerak bo'lsa buni ham olishyapti. Har bir retracementdan endi sizga foydalansangiz bo'ladi. Mana mana holatda retracement bo'lyapti. Buni zona qilib olsangiz bo'ladi, to'g'rimi? Mana sell zona pasi uchun trend boshlandi. Qaranglar. Pasi uchun trend boshlandi. Koridor ketdi, minimumni ham olishdi buni ham. Va retracement qilyapti mana. Buni zona qilib olyapmiz. O'shdan sellga yurish kerak. Yurdi. Yana retracement qilyapti. Zerkanlik o'rnida olsak bo'ladi endi. Ya'ni mana shu yerni zona qilib olsangiz bo'ladi. Yani post çizip koyamız. Bana zona ki kere bosa yana bir martta kelip keyin ketken eken. Fakat bunda faydalanan olmayasız çünkü bir yerde cross bora bosa uçan trendi kursatıp koygen. Bir martta faydalanan. İki moving average'dan balantken çıkıp ketkenler. Bunun açışı boyunca moving average'de uzda yürgen buluş kere. Bir mintilge otamız. Birinci zonamızge tegi otken xoğlatı bana. Inducement kanı bunu indi. Hoş. Ha bundan pasar oyun. Demek ki inducement şunu ozu boyan. Inducement olgan mana oldi. Endi o'tish zonasiga retracement qilish kerak. Retracement qilgan, mana shundan sell ishlasangiz bo'ladi. Ketdi, yurib berdi. Keyin yana kelyapti endi. Bu holatda zona qilib oldik mana. Keldi, yana sell ishlashimiz uchun shans bormi? Hozir ko'ramiz. Inducement qayerda? Xo'sh, ko'radigan bo'lsak, bizda mana bu joyda inducementni mana kelib oldi. Retracement qildi o'tish zonasiga va tasdiq bilan sellga kirdik. Necha pips bo'lar ekan o'shanda agar mana shu joydan kirsak? O'shanda ham 50 pips bo'lgan ekan. Aytgandek, bu narsa har kuni o'xshamasligi mumkin. Koridor bo'ladigan paytlar vobshe o'xshamaydi. Shunaqa trend chotki yurganda o'xshaydi. Normal holatdan ko'rsak, trend boshlangan, mana bu yoqdan pastga uchan trend boshlandi. Lekin bu yerda yangilik bo'lib, yaxshigina tepa pastga o'ynab olgan. Keyin mana bu retracement holati bo'lyapti, qarasiz. Mana shu order blokdan sellga harakat qilib ko'rsak bo'ladi. Ko'ramiz. Inducement qayerda retracement berganmi, yo'qmi? Xullas o'sha joyda bizning inducementimiz bu bo'lgan. Inducementni olyapti, mana oldida retracement qilyapti bu order blokka. Ketdi keyin mana yurib beryapti. Ya'ni mana shunday zona qo'ysangiz bo'ladi, o'chiz zonasida. Mana hozir chizib qo'yaman mana shu bilan. Inducement olgandan keyin mana uni zona qilib olsangiz bo'ladi va aynan inducement olgan svechani qaranglar mana bu qora. Qora inducement oldi, ikkinchi tepaga qaytdi, yopildi. Mana qizilli soyasi takror zonaga tegdi-da, keyin past ko'rgan 50 pips o'shanda. Ya'ni har doim faqatgina shunaqangi bir trend ketib qolsa, pastga yoki tepaga kuchli trend ketib qolsa, o'shanda foydalansangiz arziydi. O'shanda price action bo'yicha tajribangiz bo'lsa. Endi bu video haqida fikrim 50-50. Chunki bu odam tasdiq bilan savdoga kirish haqida gapirmayapti, faqatgina moving average tegan joyda sell ochamiz deb, mana ko'rasizlar, ochib ketgandek ko'rsatyapti va faqatgina o'xshagan joyni ko'rsatyapti. Stop loss'ni esa o'zicha kichkina qo'ygandek ko'rsatyapti. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Keyin stop loss'ni ham aytib ketaman. Uzoqi 40 pipsgacha qo'yinglar. Uzoq bo'ldi, yetadi o'shani. Ko'pincha 30 pips ishlaydi bo'ldi. Misol uchun mana shu kunda o'zinikini ko'rdinglar, agar stop loss'ni qatga qo'ysangiz bo'lardi. Mana shu yerda sellga kirdiga stop loss'ni mana 30 pips qo'ying, yetadi bo'ldi. Undan oshirish shart emas. Mana ko'p qo'ymang siz 60 bo'lib ketar ekan kerak emas. Biz videoda o'rgatgan narsasi yaxshi, qachon kislarda tajriba bo'lsa, price action bo'yicha va New York sessiyasida aniq trend yo'nalishi bo'lsa ishlaganingizda foyda ko'rasiz. Qolgan payt ishlasangiz zarar ko'rasiz. Shu bilan ikkita videoni ko'rib chiqdik. Bittasi shaxsiy rivojlanish bo'yicha desa bo'ladi, bittasi aynan trading uchun. Va eslatib o'taman, bizda klub mavjud. Klubda men o'zim hozirda ishlatayotgan strategiyalar darslari bor va albatta men har kun ishlatgan bitimlarimni sizlarga sifatida qoldiraman. Va bundan ham ko'proq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, mundarijasi haqida, ya'ni qanaqa darslar qana bo'ladi, gaplashmoqchi bo'lsangiz Telegramda yozib olinglar.